Okajon, bilaman, ikkalovilikni ham bir xilda yaxshi ko'rasiz. O'shaning uchun faqat fasonini emas, rangini ham bir xilda oling. Ortiqcha gap so'zdan, bosh og'riqdan xoli bo'lasiz. Fotima Zuhra qizlaringizga bu, ayolingizga bunaqa rangidan olib bering. Aytgancha, sizlarga sovg'amiz bor. Videoga bitta like bosasizlar, 3 ta do'stingizga yuborib qo'ying, mayli, ko'p emas. 3 ta eng yaqin do'stlaringizga yuborib qo'ysangiz, bitta emas, ikkita sovg'a bor sizlarga. Shartlarni bajarganingizdan keyin "Bajardim" deb yozib ketinglar. Adres kerak bo'lsa, adres deb yozib ketinglar. Narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, narx deb yozib ketsangiz, yangi kelgan tovarlarimizni narxlari haqida video ma'lumotni qisqacha yuborib qo'yamiz. Siz ungacha videoni oxirigacha ko'ring. Qaysi biri sizga ma'qul keladi, yoqqanini shuni skrinshot qilib olsangiz, mabodo ertaga do'konimizga yo'lingiz tushib qoladigan bo'lsa, qidirib o'tirmaysiz, boshingiz sarson bo'lib. Shu skrinshotni ko'rsatasiz, olib ketaverasiz. Доставка larimiz ham bor. Bu kashmir, toza итальянский kashmir. 40% скидка da ko'pidan размер lar tugab qolgan edi. Ana, размер lar keldi. Kelib ketuvdingiz-u yaqinda. Размер lar qolmagan edi. Nimaga? Chunki скидка bo'lyapti. Скидка payti har doim o'zi shunaqa bo'ladi. Qishda sizlarda qimmat bo'ladi, yozda olaman deyishadi. Yo'q, unaqa emas. Yozda olganingiz yaxshi, chunki yozda размер lar har doim butun bo'ladi. Qishda размер lar tez kelib, tez ketadi. Videoni ko'rdingizmi? Yangi tovar kelganini bildingizmi? Uchib keling, xudo xohlasa, размер laringiz bo'ladi. Стойка yoqaligidan hali kelmagan edi, lekin endi kelishi. Yozda ham olmagan edik. Стойка yoqali итальянский lamalidan keldi. Ручная работа, брошка lari ham qo'lda qilingan. Размер lari bor. Onajonlarimiz uchun. Sizni yoshingizga bo'lmaydi. Hali yoshsiz. Nevarali bo'lganingiz bilan bo'ldi, buvijon bo'ldim emas. Hali yoshsiz. Mana shu tovarimizni kelgan kundan ertasida уже tugagan edi, adashmasam. Juda tez tugab ketgan edi. Замша, натуральный, 100% замша. Кожа lari ham natural, yoqalari yechiladi. Натуральный норка. Эко замша emas, ko'p joyda эко variantlaridan ko'payib ketdi. Bizada натуральный variantlari. Hali qorasini ko'rsatdimi? Кремовый ranglaridan ham keldi. Och rangli kiyimlar bilan zo'r tushadi. Tagida yana ranglari bor. Video uzun bo'lib ketmasin. Fasoni yoqqan bo'lsa, shu fasonni qanaqa ranglari bor deb savol yozib yuborsangiz, tez javob beramiz qo'ldan kelgancha. Коралловый rangli paltolarimizdan kelibdi. Sovg'aga nima berasizlar deyapsizmi? Shartni bajarib qo'ygan bo'lsangiz, sovg'aga bir kamida har bitta tovarlarimizni eng минимальный 100 dollarlik bo'lgan tovarlarimizdan beryapmiz. Eng kamida. А так 200, 300, 400, 500, payti kelsa норковый shubalar ham berganmiz. Норковый shuba yutib olmoqchi bo'lsangiz, bu profil emas, shuba profilimizga подписка tashlab qo'ying. U yerda ham o'yinlar o'tkazib turamiz. Коралловый rang desa, норка lar yechiladi. Xuddi shuni mana bu yoqda, xuddi shu emas, sal boshqa ekan bu. Paltoni fasonlari ko'zingizga bir xil ko'rinishi mumkin, lekin hammasi har xil turadi. Bitta mana shu cho'ntakni o'zi ham uncha muncha narsani hal qilib qo'yadi boru. Bu карман lari oldindan tushgan, bu yondan tushgan. Har xillari bor. Qayerda bo'lsangiz ham, Qozog'istonda bo'lasizmi, Qirg'izistonda bo'lasizmi, Qoraqalpog'istondanmisiz, Buxorodanmisiz, Samarqanddanmisiz, kelib ko'rishga стоит. Оптом ga ham bor, donaga ham bor.